Assalomu alaykum, muhtaram teletomoshabinlar. Efirda Oila hayot live. Eslatib o'tamiz, bugun 29-oktyabr payshanba. Assalomu alaykum azizlar. Oilangiz tinch, o'zingiz va yaqinlaringiz salomatmi? Demak, sizni baxtlilar qatoriga qo'shsak bo'ladi. Shunday ekan, bugungi kuningiz ham ezgu amallar bilan o'tishiga tilakdoshmiz. Azizlar, studiyamizga ulangan 71-214-17-79 telefon raqamimiz 99-487-20-27 telegram manzilimiz ishlab turibdi. Shunday ekan, savollaringiz, takliflaringiz bo'lsa, bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Agarda dasturimizni teleekran orqali tomosha qilish imkoniyatingiz bo'lmasa, hozirroq FM 103.1 radio to'lqinlari orqali bizni tinglashingiz mumkin va Facebook ijtimoiy tarmog'ida to'g'ridan-to'g'ri tomosha qilish imkoniyatingiz borligini ham eslatamiz. Va shuningdek, Oydin hayot TV Telegram kanaliga a'zo bo'ling, yaqinlaringizni ham taklif eting. Unda dasturimizda taklif etilgan mehmon mutaxassislarning eng sara tavsiyalarini biz joylab boramiz. Qayta-qayta ko'rishingiz, hayotingizga tatbiq etishingiz mumkin. Barchangizga sihat, salomatlik, ko'tarinki kayfiyat tilagan holda bugungi dasturimizni boshladik. Azizlar, doimgidek dasturimiz avvalida sahifalarimizning qisqacha anonsi bilan tanishing. Ilk sahifamizda go'zallik va salomatlikni o'zida uyg'unlashtira oladigan raqs gimnastikasi haqida so'z boradi. Mehmonimiz Toshkent davlat milliy raqs va xoreografiya oliy maktabi katta o'qituvchisi, Istiqlol raqs ansambli rahbari Mashhura Pirjonova hamda ularning shogirdlari bo'lishadi. Biz kundalik hayotimizda shakar iste'moliga keng urg'u beramiz. Inson organizmiga shakar nega va qancha miqdorda kerak? Bu haqda dasturimizning doimiy hamkori, shifokor, valiolog Baxtinisa Azimboyeva bilan suhbatlashamiz. Ona tilimizni qadrlash, uni nufuzini oshirish, rivojlantirish borasidagi chaqiriqlar faqatgina o'zbek tili bayrami arafasida yoki o'sha bayram kunining o'zida qolib ketmasligi kerak. Bu haqda har birimiz har kuni sergak va amaliy harakatda bo'lishimiz zarur. Va tarjimon, publitsist Rustam Jabborov bilan aynan mana shu haqda fikrlashamiz, suhbatlashamiz. Bugungi dasturimiz milliy ohanglar, Xorazm navolari bilan yakunlanadi. Mehmonimiz O'zbekiston Davlat San'at va Madaniyat instituti 1-kurs magistranti Yunus Rajabiy nomidagi O'zbek milliy musiqa san'ati o'qituvchisi, bir necha xalqaro va yurtimizda o'tkazilgan tanlovlar g'olibi Rasulbek Abdurahmonov bo'ladilar. Umid qilamizki, bugungi dasturimizdan sizlarga manzur bo'ladi va ayni damda O'zbekiston telekanalida e'lonlar vaqti yetganini aytmoqchimiz. Demak, bizni kuzatishda davom eting, birozdan so'ng qaytamiz. Afarin. Chiroyli. Hormanglar, assalomu alaykum, xush kelibsizlar. Assalomu alaykum, xush ko'rdik. Bilasizmi, bu milliy ohangdagi o'sha raqs gimnastikasi, ritmik ohanglar kishini beixtiyor mana shu harakatlarga o'zi undaydi. Agar ahamiyat bergan bo'lsangiz, Gulruh,
mashhurxon o'ynayotgan paytlarda, raqsga tushayotgan paytlarda qizaloqlarning ko'zida faqatgina ularning ustozlariga bo'lgan nazar, ya'niki ularni elementlarini, o'sha raqs elementlarini ketma-ket takrorlashga harakat qilishmoqda. Lekin yosh, albatta ularda xato bo'ladi, lekin vaqt kelib, albatta ular ham buyuk o'sha ko'zga ko'ringan san'atkor bo'lib yetishib chiqadi. Va eng muhimi go'zal va sog'lom bo'lishadi. Assalomu alaykum, xush kelibsizlar va endi bizni tomosha qilib turgan muxlislarimiz uchun mehmonlarimizni yana bir bora tanishtirib o'taman. Demak, O'zbekiston davlat milliy raqs va xoreografiya oliy maktabi katta o'qituvchisi, Istiqlol raqs ansambli rahbari Mashhura Pirjon va ularning shirindan shakar shogirdlari bizning bugungi ilk sahifamiz mehmonlari. Assalomu alaykum, xush kelibsizlar. Va alaykum assalom, xushvaqt bo'linglar. Mashhura opa, mana shu qizlaringiz bilan ertalabdan vaqt ajratib studiyamizga kelganingiz uchun avvalo sizga minnatdorlik bildiramiz va a'lo kayfiyat uchun ham, shunday emasmi Shuhrat aka? Albatta, erta tongdan sizlarni mana shunaqangi go'zal sport maydonchasida, ya'ni sizlar uchun ajratilgan burchagimizda ko'rib turganimizdan benihoyat xursandmiz. Mashhuraxon, endi qizlarni birin-ketin bizlarga tanishtirib o'tsangiz. Avvalambor, assalomu alaykum hammaga. Assalom. Taklif uchun kattakon rahmat. Biz uchun ham bu juda ham xursandchilik olib keldi, chunki karantin davrida syomkalar ham, konsertlar ham to'xtab turgan edi. Biz uchun bu naqadar baxtligini hozir his qilib turibmiz hammamiz. Bu shogirdim Sevaraxon. Sevaraxon 2.5 yoshdan beri raqsga qatnashadilar, hozir esa 4 yoshdalar. Bular hatto xalqaro ko'rik-tanlovda g'olib bo'lgan qizalog'imiz. Voy Sevaraxon, qo'yin sizga. Bu Alina qizimiz. Alinaxon. Juda ham milliy raqsni juda ham yaxshi ko'radi. Yoshlari 5 yoshda. 5 yoshda. Endi mana shu karantin tugagandan keyin bizni raqs to'garagimizga keldilar. Keldilar. Alinaxonga alohida rahmat deymiz. Milliy raqsimizga qiziqish uyg'onib, shuni oila a'zolari ham bunga yo'naltirishgan uchun ularga ham rahmat aytamiz. Albatta. Bu qizimiz Madinaxon 23 yoshdalar. Hech o'xshamaydi. 23 yoshdan kelgan. Bular mana onalari bilan birgalikda yoshi kattalar uchun guruhimiz bor. Birgalikda sog'lomlashtirish guruhimizda qatnashib, har xil raqslarni o'rganib, mazza qilishmoqda, to'g'rimi? Mashhura opa, bilasizmi? Madinaxonni 23 yoshda dedingiz, men ishongim kelmadi. Men 15-16 yoshli qizga o'xshatdim. Demak, mana bu raqsning foydasi. Albatta, albatta, raqsning foydasi juda ham katta. Bu Imona qizim 3 yoshdan raqsga kelgan, hozir 8 yoshda. Hattoki Olmaotada bo'lib o'tgan Fresh Drive xalqaro ko'rik-tanlovining g'olibasi, Gran-pri sovrindori Qovun Sayli raqsi bilan Gran-pri sohibasi bo'lganlar. Tabriklaymiz. O'shalim. Imonaxon. Bular Saminaxon. Yoshlari 7-da. Mana ozgina raqsga qatnashib keladi. Ulgurdilar va juda ham yaxshi ko'rib qoldilar. Bizni to'garagimizni, to'g'rimi Samina qizim? Albatta, hozir bizni tomosha qilib turgan teletomoshabinlarimiz orasida mana shunaqangi jajji qizaloqlar bo'lsa, ular ham havas ko'zi bilan bularga qarab turishdi. Albatta, va ular endi qizlarimiz bemalol dam olishlari mumkin. Marhamat, o'tirib olinglar. O'tirib oling. Mashhura opa, siz bilan suhbatimizni, demak, davom ettiramiz. Albatta, Mashhuraxon, mana shu raqsga qatnashayotgan qizlarni yoshining ahamiyati bormi yoki yo'qmi? Yoshligidan qatnashsa bo'ladimi yoki bir ma'lum bir yoshga kirgandan so'ngmi? Menimcha raqs to'garagiga qatnashish uchun yosh tanlanmaydi. Mana o'zi 3 yoshdan raqs to'garagiga olamiz qizaloqlarni. Sizga qiyin bo'lmaydimi 3 yoshli bolalarni? To'g'ri, boshida ozgina qiyinchilik bo'lishi mumkin, yig'lashi mumkin, qandaydir harakatlarni bajara olmasligi mumkin. Qizlarni o'zi ham yig'laydimi? Albatta, yig'laydi. Mana Sevaraxon, masalan, 2.5 yoshda onalari o'sha raqsga bo'lgan mehr-muhabbatini his qilgandan keyin menga olib kelishgan. Boshida yig'ladi, lekin hozir buni to'xtatib bo'lmaydi, masalan-da. O'sha bir oy o'rganish davrida o'tirdi, yig'ladi, lekin oysa aytdiki, o'rganish kerak. Mana shu yig'lasa ham zaldan chiqmasin. Haqiqatan ham shunaqa bo'ladi. O'sha uyda o'tirgan paytda, uyda yurgan paytda bolajonlar ko'p raqsga tushadi. O'sha televizor oldida turib ham qo'shiqlar eshitib, lekin mana shunaqangi maxsus shug'ullanishga kelgan paytda sal o'zligini yo'qotib qo'yishadi. To'ppa-to'g'ri, bu ham o'rganish. Har bir bola adaptatsiya davridan o'tadi, moslashish kerak bo'ladi. Men ularga, ular menga, mani keyin mana
raqs tugaragimga kelgandan keyin hammalari yaxshi ko'rib qolishadi. Men ham chunki ularni juda ham yaxshi ko'raman. Buni ko'rib turibmiz mehringizdan. Ularga bo'lgan o'sha tayyorgarlik jarayonida ham ko'rdim. Hammasiga o'zingiz farzandingizdek munosabatda bo'lyapsiz. Mashhurxon, sir bo'lmasa o'zingiz necha yoshdan boshlab raqsga borgansiz? Men ham yoshligimdan 7-8 yoshimdan raqs tugaragiga qatnasha boshlaganman. O'shandan beri mana necha suvlar oqib ketdi. Birinchi ustozlaringiz? Birinchi ustozlarim men o'zi Navoiy shahridanman. Birinchi ustozim Kamolaxon Boqiyeva ustozim. O'sha Navoiy shahridagi ijodiyot uyida faoliyat yuritganlar. O'sha yerdan boshlab mana menda raqsga mehr uyg'onib, mana shu darajagacha kelib. Men hozir aytaylik, Mashhuraxon og'ir, juda ham bosiq, vazmin qizlar. Alaylik Gulruh. Raqsga tushib, sal tortinib turadi-yu, lekin mana shunaqangi mashg'ulotlarga borganda, buni o'sha ichidagi energiyani tashqariga olib chiqa olasizmi yoki o'zida qandaydir raqsga qiziqishi bor-u, lekin chiqara olmaydi. Shunday insonlar bilan qanaqa ishlaysiz? Bunday insonlar ayniqsa O'zbek ayollari o'rtasida juda ham ko'p. Mana misol qilib Madinaxonni va onalarini keltirishim mumkin. Mamdoq birinchi kuni zalga mundoq kirib kelishdi. Assalomu alaykum, kelinglar, kelinglar dedim. Xush kelibsizlar dedim. Bemalol mazza qilib raqsga tushinglar. Men birinchi, ikkinchi kun sizlarga xatolarni aytmayman. Mana qanaqa his qilib, qanaqa raqsga tushayotgan bo'lsanglar, marhamat. Keyin o'zi sekin-sekin o'sha keladi o'sha narsada. Hozir masalan 1 oy bo'lgan bo'lsa, o'zlarini boshqacha qandaydir his qilishyapti. Qarasam, endi ko'raman-ku. Oynalarga qarasam, berilib, mamnaqa mimikalar bilan o'ynashyapti-da. O'zini yaxshi ko'rishni, o'zini qabul qilishni ham boshlaydi. Albatta, albatta oynaga qarab voy deb o'zlari ham qandaydir nima deydi? Kayfiyatlarida o'zgarib. Kayfiyatlari o'zgarib. Mana aytishmoqdaki, vaqtli turib kayfiyatlarimiz zo'r. Bugun raqsga boramiz deb o'sha kayfiyatda yurishar ekan. Hayotga nisbatan ishtiyoq ham oshadi. Albatta, albatta. Va Mashhur opa, mana shu raqs haqida, raqs menga begona emas. Raqs bilan o'zim ham shug'ullanganman. Mazza qilar edim o'sha mashg'ulotlarda ham va o'sha har bir yosh toifasiga farqi yo'q deyapsiz. Mana sizning o'sha Istiqlol raqs ansamblingizda ham o'sha 7 yoshdan 70 yoshgacha raqsni salomatlik va go'zallik sifatida qabul qilishni xohlaganlar ham borishyapti ekan. Demak, ular bilan ishlash sizga qiyinchilik tug'dirmayotgani aniq. Chunki raqs bilan shug'ullanish o'zi rohat. Shuni so'ramoqchi edimki, mana shu raqs bilan professional darajada shug'ullanish istagi tug'iladigan qizlarimizni alohida ilg'ab olasizmi ularni? Shunchaki vaqtlar o'tib, ular shunchaki qolib ketishi ham mumkin-ku raqs qiziqish uchun o'rgangan bo'lishi mumkin. To'g'ri. O'zlari uchun ham kelishadi yoki yo'naltirilgan bo'lishi ham mumkin chunki bizni mana Toshkent davlat milliy raqs xoreografiya oliy maktabiga 10 yoshli qizaloqlarimiz va yigitlarimiz balet artisti bo'limiga qabul qilinadi. Albatta sinovlardan o'tib 12 yoshli qizaloqlarimiz va yigitlarimiz artist ansambli, ya'ni ansambl artisti bo'limiga qabul qilinadi va ular professional darajada raqsni mukammal egallab va shu kasb egasi bo'lishadi. Bilasiz, Mashhur aka, Mashhur opani men ijtimoiy tarmoqlarda ham kuzatib boraman va mana shu pandemiya sharoitida ham shu ko'pchilikning kayfiyati tushkun bo'lgan paytda ham Mashhur opani ijtimoiy tarmoqdagi sahifalarini ko'rgan odamning kayfiyati ko'tarildi. Sababi men o'zim shu uy sharoitida bo'lsa ham sizni ko'rdim, raqs harakatlarini o'rgatganingizni, odamlarning kayfiyatini ko'tarishga harakat qilganingizni, salomatlik uchun kurashga chaqiriqlaringizni o'zim guvohi bo'ldim-da va mana shuning uchun ham o'z fursati yetganda sizga minnatdorlik bildirishim kerak va endi tavsiyalaringizni aytsangiz, mana shu raqsni go'zallik va salomatlik uchun o'rganmoqchi bo'lgan opa-singillarimizga qanday tavsiyalaringiz bor? Marhamat. Go'zal opa-singillarimiz, onajonlarimiz, biz hammamiz albatta sog'lig'imizga e'tiborli bo'lishimiz kerak. Vaqtida ovqatlanib, vaqtida uxlab, vaqtida turib va albatta mana shu jismoniy mashqlar bilan shug'ullanishimiz kerak. Bu bizning go'zalligimiz siridir. Chunki o'zimizga bo'lgan mehr, muhabbat orqali biz o'sha narsani yetkazamiz bolajonlarimizga, kasbdoshlarimizga. Mana raqs
tagi qizaloqlarimizga qanday chiroyli va go'zal bo'lish kerakligini mana shu orqali menimcha yetkazib berish mumkin. Ayolning nazokat va nafosati raqs orqali namoyon bo'ladi. Demak, Mashhur opa, keling endi muxlislarimizga, sizni tomosha qilib turgan mana shu raqsga mehr uyg'ongan opa-singillarimiz uchun hamma shug'ullanishi mumkin deyapsiz. Milliy musiqa ohangida raqs ritmlari bilan birgalikda gimnastika mashqlarini ko'rsatsangiz. Ha, mana taklif qilib qolamiz. Marhamat qizlarim. Rahmat. Rahmat, Mashhur opa. Qizaloqlar, kattakon rahmat sizlarga. Demak, mana shu milliy musiqa fonidagi ushbu harakatlar bilan umid qilamizki, bizni ekran orqasida tomosha qilib turgan muxlislarimiz ham ertalabda kayfiyatlarini ko'tarib olishdi va 7 yoshdan 70 yoshgacha milliy raqs ohanglari, milliy raqs harakatlari barchamizga hamroh bo'lsin, go'zallik hech birimizni tark etmasin. Rahmat, Mashhur opa. Kattakon rahmat. Mashhurxon rahmat, jajji qizaloqlarimizga ham alohida rahmat deymiz. Albatta, hamkorligimiz davom etadi degan umiddamiz. Shunday. Aziz teletomoshabinlar, bizni kuzatishda davom eting. Navbatdagi sahifamizda shakar iste'moli va salomatlik haqida so'z boradi. Hozir esa dasturimizda qisqagina tanaffus. O'zbekiston tele radio kanalida Oydin hayot live dasturi davom etadi va biz jonli efirdamiz. Va'da qilganimizdek, doimiy hamkorimiz shifokor valiolog Baxtinsa Azimboyeva bilan shakar bizga kerakmi mavzusida suhbatlashamiz. Assalomu alaykum, xush kelibsiz Baxtinsa. Assalomu alaykum, xush ko'rdik. Baxtinsa, shakar bizga nega va qancha miqdorda kerak? Shuhrat aka, va men savolni biroz boshqacharoq bermoqchi edim. Bizning organizmimizga shakar kerakmi o'zi? To'g'ri aytasiz. Bugun shakar ham bizani xuddi tuz singari organizmga juda ham kerak. Chunki bizani birinchi navbatda miyamiz ish faoliyati, shuningdek mushaklarning ish faoliyatida energiya yoqilg'isi sifatida bizlarga har kuni mana shu shakar qand miqdori organizmga normada 60 mana shu 60 grammgacha organizm talab qiladi. Lekin mana shunday tajribalar o'tkazib ko'rilganda mana shu shirinliklarni ratsiondan olib tashlagan insonlarda sklerotik o'zgarishlar miyada hattoki ongli ravishda orqaga ketishi, zaiflashishi ham kuzatilgan. Shuning uchun organizmga qand aynan mana shu qondagi tromblarni hattoki ko'payib ketmasligini oldini olish uchun ham kerak. Va nima uchun? Chunki ayni jigar ish faoliyatini yaxshilashda qandning roli juda ham katta. Shuning uchun jigar kasalliklarida e'tibor bersangiz, ko'proq glyukoza quyishadi, ana shu tiklash uchun, hujayralarni tiklash uchun. Lekin undan tashqari bizani qand miqdorimiz xotirani yaxshi endorfin gormonlarini yaxshilaydi. Ya'ni
Masalan, kayfiyatingiz bo'lmagan paytda, depressiyaga tushib qolsangiz, kimdir asabingizga tegsa, darhol borib, qandaydir shirin kofemi yoki shirin qanaqadir choymi ichkingiz keladi. Lekin o'shanda xuddi sal kayfiyatingiz ko'tarilganday bo'ladi. Buni 200 yil oldin olimlar mana shu shakar qamishdan va mana shu shakar lavlagi beradigan lavlagidan olishga muyassar bo'lgan va organizmga shakarni o'zini mikroelement minerallardan siquv chiqarib yo'lish olish yo'li bilan shakar mana shu ishlab chiqarish yo'lga qo'yilgan. Lekin bugungi kunda uning me'yorini oshiqcha iste'mol qilish ham xuddi tuz singari bu organizmga ziyon. Ana shu me'yor haqida so'ramoqchi edim Baxtinsa opa. Shunday dugonalarim borki, hattoki sovuq choyga ham shakar qo'yib iste'mol qilishadi. Shakarsiz turish olmaydi. Demak, ularning organizmida sog'lom bir tomondan shu dugonalaringizda artroz ham bo'lmaydi. Bir tomondan yaxshi. Chunki suyak tog'ay qismida ham mana shu tog'ayda ham qand miqdorini me'yorida bo'lishi uni yemirilib ketmasligini oldini oladi. Va qondagi qon aylanishi yaxshilaydi. Lekin me'yorini oshib ketishi normada 60 gram deb aytdim. Masalan, mana shu sharbat. Bunda mana shu 2 stakan sharbat 1 kunlik suv tushning normani bajaradi. Lekin bundan ko'p iste'mol qiladigan bo'lsak, bu organizmda ayniqsa gipodinamiyada yurgan odamlar jismonan shug'ullanmaydigan bo'lsa, u energiya quvvat sifatida keldi-ku, lekin biz uni sarflamadik. Nima bo'ladi? Undan yog' paydo bo'lishi boshlaydi. Shuning uchun o'sha insonlarda ayniqsa o'sha shirinlikni yaxshi ko'radiganlar ko'rsangiz to'la bo'ladi. Lekin uni haqida so'ramoqchi edim. Aytishadi-ku, mana shu shirinliklar, shakarlar o'sha ortiqcha vaznga sabab bo'ladi deyishadi. Bunday insonlar qancha miqdorda shakar iste'mol qilishi kerak? To'g'ri aytasiz. Mana shu shirinlikni ko'p iste'mol qilgani va kam harakat bo'lib, u energiyani sarflamagani uchun tanada yog' moddasi ko'payadi. Lekin yog' moddasining ko'payishi bu nafaqat vaznni oshiradi, u qandli diabetning 2 turiga ham olib keladi. Bugungi kunda 7 milliondan oshiq odamlar aziyat chekyapti. 2 turdagi aynan ovqatlanishdagi ratsionni buzganini inobatga olganimiz kerak. Ya'ni bugungi kunda mana shu shakarni o'zi organizmga so'rilmaydi. Shakarni iste'mol qilsangiz, masalan, shakar choy ichadigan bo'lsangiz, albatta yoki non yeysiz yoki nimadir yegisi keladi. Buni o'zi bilan qoniqmaysiz. Chunki buni minerallar bilan uglevodlardan ajratib olingan-ku. Shuning uchun biz masalan, shakarni mevadan oling. Mevadan minerallar bilan birgalikda olsangiz, masalan, xurmoni 2 donasini yesangiz qandaydir to'yimliroq, lekin shakar moddasi juda ham yetarli. O'sha organizmga qandni ta'minlayapsiz, hamda minerallarni ta'minlayapsiz. Shuning uchun buning o'zini iste'mol qilishi organizm to'yinmagani uchun yog'li uglevodlarni ko'p iste'mol qilib qo'yishga majbur bo'lyapmiz. O'shaning oqibatda semizlik va qon bosimini ko'tarilishi, qondagi kasalliklar oxir oqibatlarga olib kelyapti. Shuning uchun me'yorida iste'mol qilib yurishni odat qiladigan bo'lsak va kun davomida suv iste'mol qilishini ko'paytiradigan bo'lsak, o'ylaymanki, mana shu mashqlar bilan birgalikda biz sog'lig'imizni saqlagan bo'lardik. Tushunarli. Baxtiniz opa, siz bilan suhbatimiz juda ham foydali va kerakli bo'lyapti. Keling, endi navbatni reklama huquqi asosidagi sahifaga bersak. Oydin hayot live dasturi davom etadi. Yaqinda mamlakatimiz tarixida ilk bor o'zbek tili bayramini keng nishonladik. Albatta, mana shu jarayonda ommaviy axborot vositalari, ijtimoiy tarmoqlarni ona tilimizga mehr muhabbatini ifodalagan hamyurtlarimizning tilaklari, fikr-mulohazalari egalladi. Albatta, bu barchamizni xursand qildi, ko'ksimizni ko'tardi. Lekin bu faqat bayram arafasida yoki bayram kunining o'zida kuchli ijtimoiy jarayon bo'lib qolib ketmasligi kerak. Ona tilimiz muammolar va ularga yechim izlash masalalari yilning qolgan 364 kunida ham dolzarb.
Shu munosabat bilan bugun studiyamizga tarjimon, publitsist Rustam Jabborovni taklif etganmiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Rustam aka, sizni studiyamizda ko'rib turganimizdan juda ham xursandmiz. Avvalo, ilk bor nishonlaganimiz o'sha o'zbek tili bayramimiz muborak bo'lsin. Bu qutlug' kunni ancha kutgan edik va mana shu keng nishonlandi bu yil. Albatta. Rustam aka, ona tilimizni qadri borasida sizga og'riq berayotgan qanday muammolar bor? Juda yaxshi bir mavzuni ko'taribsizlar. Men buning uchun sizlarga rahmat aytmoqchiman. Haqiqatan ham til faqatgina bir kun emas, yilni o'sha 365 kunida har birimiz uchun o'zini shu tilda daxldor deb bilgan, shu tilda gapiradigan har bir inson uchun bir hayot mamot masalasi darajasi ko'tarilishi kerak. Yaxshi bilamiz, dunyoda minglab tillar bor. 7 mingdan ortiq til bor deyishadi. Lekin bu tillarni hammasi ham o'ziga xos bir qanaqadir chuqur tarixga, o'ziga xos bir latofatga, go'zallikka ega emas. Dunyoda faqatgina 200 ga yaqin til davlat tili maqomiga ega ekan, 7 mingdan ortiq tilda. Va bu tillarni juda ko'p qismi, o'sha 7 mingta tilni, bu 90% ga yaqini shunchaki hozir iste'moldan chiqib borayotgan tillar qatoriga kirar ekan. Faqat yer yuzida 50 ta til barqaror deb qabul qilingan, ya'ni hech qanaqa xavf ostida emas, ya'ni kelajakka umid bor deb qaralayotgan tillar. Ne baxtki, mana shu tillar orasida o'zbek tili ham bor. Bugungi kunda 50 milliondan ortiq inson shu tilda gaplashadi. Mana shu paytga qadar internetda ko'rib borgan paytda juda ko'p tillarni o'zini bayrami bor. Ispan tili kuni, italyan tili kuni, arab tili kuni, fors tili kuni. Nima uchun o'zbek tili kuni bo'lmasligi kerak? Chunki o'zbek tili faqat O'zbekistonning davlat tili emas, O'zbekistonda yashayotgan fuqarolarning tili emas. Bu tilda butun dunyoda millionlab insonlar gaplashadi. Mana o'zimiz ham ko'rdik ijtimoiy tarmoqlarda, qo'shni Afg'onistonda ham katta bayram qilindi. Hatto davlat rahbarini o'zi shu tilda chiqib xalqni tabrikladi va ular ham rasman mana shu 21 oktyabrni o'zbek tili bayrami sifatida qabul qilishdi. Men o'ylaymanki, bu faqat Afg'oniston emas, boshqa qancha qo'shni davlatlari va uzoq va yaqin davlatlarda ham o'zbeklar yashaydi va ular ham o'zbek tilini davlat bir bayram sifatida, qanaqadir bir alohida ayyom sifatida nishonlashga haqqi bor. Agar biz tarixga murojaat qiladigan bo'lsak, tarixda bizani tilimizni mavqei ancha yuqori bo'lgan. Bizani tilimiz bu yog'i Xitoydan boshlab, Alisher Navoiy bekorga aytmaganlar, olib men taxti farmonimga son cherik tortmay, cherik chekmay Xitoydan do Xoroson degan bir fikr aytganlar. Ya'ni Xitoy degani hozirgi Xitoy hududi. Bu narsa har jihatdan isbotlangan. Men yaqinda o'sha internetda ko'rib qoldim. O'sha Pekinda 18-20 asrlarda hukmronlik qilgan Sin imperiyasini yozgi qarorgohi bor, Xebey viloyati Pekinning yaqinida. O'sha yerda o'sha davlat o'sha kattakon bir qarorgoh tepasida 5 xil tilda yozuvlar bor, o'sha shiorlar bor. O'sha shiorlarning bittasi shu eski o'zbek tilida yozilgan ekan. Ya'ni o'sha darvozalar nomi Sharqiy darvoza, G'arbiy darvoza, o'rtadagi darvoza degan yozuvlar o'sha Xitoy Mo'g'ul tillari qatorida 5 ta til qatorida o'sha o'zbek tilida nastaliq yozuvdi. U payt nastaliq yozuvni yozgan biz ota-bobolarimiz. Demakki, qarangki, o'sha paytda hatto Xitoygacha bizning tilimiz foydalanilgan. Bu yog'i o'sha Misrgacha, masalan, 2012-yilda Misrda Alisher Navoiyning o'sha o'g'iz lahjasida yozilgan devoni topildi. Undan sal oldinroq Yusuf Xos Hojibning o'sha Qutadug'bilik asarining Qohira nusxasi topilgan. Yoki o'tgan asrning 70-chi yillarida Hindistonda Hofiz Xorazmiyning turk tilidagi devoni topilgan. Bu nimadan dalolat beradi? Demak, bu o'sha paytlarda bizning tilimizda xuddi shu hududlarda o'qilgan. Shu yozishgan, ijod qilishgan, gaplashishgan, bu yo Yevropaga kirib borgan, chunki o'sha Polshada yoki Ukrainada o'sha boshqa yozuvlarda boshqa alifbolar bizning turkiy tilimizda eski o'zbek tilida o'sha xalq fuqarolar ham gaplashgan holatlarni ko'rgan bo'lishimiz mumkin. Endi asosan mavzuga qaytadigan bo'lsak, nima bizni og'riq beradi? Mana shuncha bir go'zal tilimiz bo'la turib, o'zimizni yurtimizda, o'zimizni xalqimiz tomonidan o'sha bizning tilimiz, ya'ni xalqimiz deganda hamma aytmoqchi emasman. Ba'zi insonlar o'zining tilini yetarlicha hurmat qilmayotganligi. Bu narsani Hazrat Navoiyning o'zlari ham 5 asr oldin aytib ketganlar. Nima uchun biz shunaqa go'zal tilimiz bo'lib turib, o'z tilimiz qolib boshqa tilda yozishimiz kerak, boshqa tilda gapirishimiz kerak? Chunki bizning tilimizning latofati, go'zalligi, boyligi boshqa tillardan kam emas-ku degan fikrni muhokamatul lug'atayn asarida ta'kidlab o'tganlar. Va mana bugungi kunda mana shu til o'zimizni har jihatdan mavqeini tiklay boshladi. Bu davlat darajasida e'tibor qaratila boshladi. Bir qator qarorlar, farmonlar e'lon qilinyapti va bu albatta til bo'yicha muammolarni yechimini topishga katta o'rin tutar, katta ahamiyat kasb etadi. Haqiqatan ham Rustamjon, bu yil o'zbek tili bayramini keng nishonladik. Bayram arafasida davlatimiz rahbarining o'zbek tili masalasi bilan bog'liq farmon va qarorlari imzolandi. Aytish mumkinki, bu o'zbek tilini qadrini va
qaddini tiklash borasidagi muhim tarixiy voqea bo'ldi. Bu haqda fikrlaringiz, qo'shimchalaringiz. Albatta. Sal oldin davlatimiz rahbarini dunyoning eng yuksak minbari Birlashgan Millatlar Tashkilotining 75-chi sessiyasida o'zbek tilida nutq so'zlaganlarining o'zi bu bizning tilimizni nafaqat adabiy yoki shunchaki bir ijtimoiy, balkim siyosiy mavqeyini ko'tarishga katta yordam berdi. Bu narsa hali o'zbek tili tarixidagi birinchi hodisa. Esingizda bo'lsa, Rasul Hamzarovning bir ajoyib bir misralari bordi. Jahon minbarida yangramasa ham ona tilim menga buyuk va suyuk degan bir fikrlari bor edi. Debaxtki o'sha Rasul Hamzarov orzu qilgan bir holat bizani o'zbekligi nasib qildi. Chunki bizani tilimiz jahon minbarida yangradi. Va siz aytganingizdek, hozir o'sha qarorlar, farmonlar qabul qilinayotganligi bizani tilimizni kelajagini ta'minlaydi. Chunki bizani tilimiz boya aytdik, dunyodagi o'sha 40 ta 50 ta eng o'sha o'zini o'rniga ega bo'lgan tillardan bittasi ekan. Biz bundan foydalanishimiz kerak va buni iloji boricha rivojlanishiga, mustahkamlanishiga hissa qo'shishimiz kerak. Har bir o'zbekning vazifasi bu. Albatta, Rustam aka, siz tarjimon ham, siz chet el adabiyotlaridagi asarlardan o'zbek tiliga o'g'irayotganingiz bizda o'sha so'zlarning muqobilini topishga biroz qiynalmaysizmi? Nega bu savolni beryapmanki? Kuzatadigan bo'lsak, leksikonimizdan so'zlarni bir yo'qotib qo'yayotgandekmiz. Ya'ni o'sha bir 100 yil, 50 yil oldingi bizda ishlatilgan so'zlar hozir bizni o'zbek adabiy tilimizda negadir topilmayapti. Mana shu jarayonda biz so'zlarni unuta yozmayapmizmi? Boy bermayapmizmi? Sizning savolingiz so'rayapsiz, ya'ni siz topa olmayapsiz degan savolga men javob qaytaradigan bo'lsam, aksincha, bizani tilimizda masalan boshqa tillarda birgina so'z bilan ifodalash mumkin bo'lgan ma'noni bizani tilda masalan bir necha sinonimlari bor. Buni Alisher Navoiyning o'zi ham masalan o'zlari ham o'sha 100 ta fe'lni keltirib o'tganlarki, mana bizani tilimizda bor mana shunaqa yangi til, demak boshqa tillarda bu uchramaydi bu tillar. Haqiqatan men o'sha tarjima jarayonida men bunaqa qiyinchilik duch kelmaganman, chunki bemalol o'sha so'zlarni o'zimizni tilda. Agar bu hozir iste'molda bo'lmasa, agar bu klassik adabiyotimizda bo'lishi mumkin, shevalarda bo'lishi mumkin. Shuni nima qilishimiz kerak? Balki foydalanishimiz kerakdir unda yozgan so'zlarimizni. Bu juda ham to'g'ri fikr. Buning uchun albatta ommaviy axborot vositalari, ijtimoiy tarmoqlar, televiziya, radioda bu o'sha til o'zi aslida u ham tirik organizm, u ham nafas oladi, u ham o'sha oziqaga muhtoj bu. Demak, oziq qayerdan olinadi? Albatta, o'zimizni ichki imkoniyatdan kelib chiqishimiz kerak. Mana esingizda bo'lsa, bir paytlar o'sha boshqa iste'molda bo'lib kelgan yevropacha so'zlarni o'rnida qanaqadir arabcha va boshqa so'zlarni kiritmoqchi bo'ldi. Jumhuriyat degan so'zlar kirdi yo qanaqadir oynay jahon yoki ovoz nigorga o'xshagan so'zlar. Aslida bular ham o'zimizning haqiqiy o'zbekona so'zlar emas edi. Shuning uchun lekin buni masalan o'sha Urfun Yenisey obdalarini oladigan bo'lsak yoki Hazrat Navoiyni o'zlarini qanchalar shu buyuk bir xazinalari yoki o'zimizni xalqimiz oddiy xalqimizni o'sha iste'molda bo'lgan kundalik muloqotda ishlatiladigan so'zlarni o'zidan bemalol o'sha har qanaqangi so'zni nima deydi muqobilini topsak bo'ladi. Lekin buning uchun izlanish kerak, ozroq o'sha nima deydi hali dangasalik qilmaslik kerak. Har birimiz mana shu tilni rivojiga, mana shu tilda bir mustahkamlanishiga, zaminini bir mustahkamlanishiga hissa qo'shsak, agar bu tilimiz juda ham boy til va juda ham go'zal til, faqat o'zimiz foydalana olishimiz kerak. Ana shu izlanish haqidagi so'zingiz menga juda ham ma'qul bo'ldi va keyingi savolni keltirib chiqardi. Demak, kuzatuvlaringiz natijasida aytingchi, mana shu unutila yozgan so'zlarimizni iste'molga qaytarish borasida filolog olimlar tomonidan qilinayotgan ishlar sizni qoniqtiradimi? Nimalar qilish kerak yana? Chunki shu paytga qadar to'g'risini aytish kerak, baribir bizning tilimizga hozirgiga qadar siyosiy nuqtai nazardan katta e'tibor qaratilmagan. To'g'ri, har yili masalan 21 oktyabr kelishi bilan biz tilimizni himoya qilishimiz kerak, maqolalar chiqardi, o'sha ko'rsatuvlar bo'lardi, shiorlar bo'lardi, yana unutilardi. Mana siz hozir aytdingiz, bu albatta yilni 365 kunida bu narsa dolzarb bo'lishi kerak. Buning uchun biz faqatgina masalan filologlarni, olimlarni safarbar qilib ularni ishi ekan, faqat ular qilish kerak ekan degan narsa o'tib qolishimiz kerak emas. Bu jurnalistlar bo'lishi mumkin, bu blogerlar bo'lishi mumkin. Hozirgi kunda biz afsus bilan ta'kidlashimiz kerak, hozirgi internetda qo'llanayotgan ko'pgina so'zlar juda ham haligi tilimizni buzyapti. Istagan narsa, birov inglizcha so'z qo'shyapti, birov ruscha qo'shyapti, birov yana boshqa so'z qo'shyapti. Bizani o'zbek tili bir qanaqadir boshqa tillarni bir ko'magiga muhtoj bo'ladigan darajadagi kambag'al til emas. Buning uchun biz kitob o'qishimiz kerak, buning uchun xalqni yaxshiroq ko'rib borishimiz kerak, farqlarimizni o'rganishimiz kerak. O'sha buyuk bobolarimiz yaratib qoldirgan o'sha tafakkur durdonalari bor. Alisher Navoiydan tortib Yusuf Xos Hojibni olamizmi, Ahmad Yassaviyni olamizmi yoki
boshqa juda ko'plab bobora ham mashratni olamiz yoki ogahilar nodirlar qanaqa ajoyib go'zal tilda she'rlar bitishgan. Shularni o'rgansak biz o'z-o'zidan bizda o'sha tilimiz boshqa qanday yechiladi. Qanaqa muammolar ham o'zini yechib beradi. Shu o'rinda bitta taklif bermoqchiman Rustam aka. Siz ijtimoiy tarmoqlarda ham juda faolsiz va siz mana shu tarjimonlik faoliyatingizda ham aytayapsiz, men tilimiz naqadar boy va uning ko'p so'zlar, muqobillar, sinonimlar juda ko'p deyapsiz. Keling bir taklif beraman yoki shuni bir to'xtamga kelsak-da, shu so'zlarimiz unutilayotgan so'zlarni siz har kun sahifalaringizda e'lon qilib borsangiz. Buni ko'rib biz o'zimiz ham balkim eslarmiz va shuni muomalaga qaytaramiz. Hech bo'lmaganda yon daftarchasiga yozib qo'yarmiz. Yaxshi bir taklifni aytdingiz. Aslida bu narsani boshqa masalan internet foydalanuvchilarini ko'rib qolaman. Masalan, juda ko'p masalan foydalanuvchilar bo'lib, guruhlar tuzishgan, o'zbekchasi bor yoki masalan til tarixi, til jonkuyarlari guruhi, juda ko'p guruhlar bor. Men o'sha guruhlarga kirib o'zim takliflarimni berib turaman. Lekin yaxshi bir taklif aytdingiz. Demak, ancha-muncha o'zim ham izlanishib, mana shunaqangi so'zlarni topib kiritib borib va uni ma'nosini ham bir ochib chiroyli qilib ko'rsatib berishimiz kerak ekan. Bu narsa albatta bu narsani bir zimmamga bir mas'uliyatli vazifani yukladingiz va harakat qilaman bu yuklatilgan vazifani oqlashga. Siz uddalaysiz. Rahmat, rahmat. Rustamjon, nima deb o'ylaysiz? Ona tilimizni rivojlantirish, uni qadrini, qaddini ko'tarish borasida sizda qanday yechim va takliflar bor? Aslida bu bo'yicha ishlar ancha boshlanib ketdi. Chunki men har doim bu haqda maqolalar yozganman, juda ko'p o'sha ijtimoiy tarmoqlarda o'zimning fikrimni bildirganman. Qaysir ma'lumot xursandman. Mana shu muammolar yechimini topa boshladi sekin-sekin. Bu faqat endi bu hukumat darajasida yoki siyosiy darajada ko'tarilganligi bo'ldi, xotirjamlikka berilish kerak emas. Hammamiz kurashimiz kerak. Birinchi o'rinda mana men juda ko'p o'sha xorijiy davlatlarda bo'lganiga birinchi navbatda e'tibor qaratdim. Ular o'zini tiliga qancha e'tibor qaratyapti. Masalan, ko'p xorijiy konferensiyalar bo'lgan paytda, masalan, qo'shni davlatlarda ham, qardosh davlatlarda borgan paytimda albatta o'zini tilida tarjima bo'ladi. Ingliz tilida, rus tilida yoki qaysidir tilda bo'lishdan tashqari davlat tilida albatta sinxron tarjima bo'ladi. Lekin men o'zimizda bo'lgan ko'pgina o'sha xalqaro anjumanlarda qatnashgan paytimda hayron qolardim. Faqat kirishda assalomu alaykum bor, oxirida rahmat sog' bo'ling aytsalar bo'lmasam, baribir boshqa tilda gapirishadi. Chunki bu xalqaro anjuman bu yerda bizning tilimizni tushunmaydi deyishadi. Bu juda katta xato edi. Men o'sha paytda hurmatsizlik ham. Hurmatsizlik edi, chunki kelgan mehmonlar birinchi navbatda men o'zimga aytishgan masalan, juda ko'p xorijliklar nima uchun o'zbek tilida gapirilmayapti-da, rus tilida gapirilyapti, ingliz tilida gapirilyapti, o'zbek tilida sizlar davlat tili emasmi degan so'zni o'zim eshitib uyalib ketganman. Va mana shu narsani mana sekin-sekin mana o'sha qonunlar chiqyapti, qarorlar chiqyapti. Bu narsa o'sha davlat rahbarini o'zini alohida e'tiborda bo'lib turganligi mana shu muammolarni yechimini topishdagi bir alohida qadam bo'ladi. Men o'ylaymanki, mana endi mana pandemiya sekinlashishi bilan o'sha xalqaro anjumanlar boshlanishi bilan o'sha tashabbuskor o'sha tomonlar albatta bu o'zbek tilida albatta o'sha til har qanaqangi bir xalqaro anjumanda bo'lishi shart. Masalan, Armanistonni kodeksini ko'rganman, Gruziyani yoki qo'shni davlatlarni ko'rgan paytda ular kiritib qo'yishgan. Albatta, har qanaqangi xalqaro yoki xorijiy anjumanda davlat tilida sinxron tarjima bo'lishi shart. Agar bo'lmasa, agar bu to'xtatiladi. O'z-o'zidan mumkin emas, o'tkazish mumkin emas. Shuning uchun o'ylayman, bu narsa birinchi navbatda hal qilinishi kerak bo'lgan, chunki boshqa davlat, boshqa xalq vakillarini orasida o'zimizni tilimizni bir mavqeini yuksaltirishga bo'lgan bir alohida bir harakatimiz bo'ladi. Yana bir savol Rustamjon. Maktablarda mana ona tili o'qitiladi. Mana shu o'qitish jarayonlaridan siz qoniqasizmi yoki yo'qmi? Endi shu paytga qadar mana o'sha yaqinda qabul qilingan hujjatda ham bu narsa alohida o'zini aksini topdi. Ya'ni o'sha ona tili, davlat tili bo'yicha o'sha o'quv soatlarini ko'paytirish to'g'risida. Endi men o'quvchilik paytimda oradan 20 yildan ko'proq vaqt o'tib ketdi albatta. Hozirgi paytda endi men o'zimni farzandlarimni o'sha darslarga qarayman, ular qanaqa dars qilyapti, qanaqangi muammo bilan duch kelyapti. Lekin ko'p hollarda ularga berilgan topshiriqlar yoki qanaqadir darslar berilgan oddiy o'sha mashqlarni ko'rib turib, menimcha ancha bu borada ishlash kerak ekan, ya'ni kuchaytirish kerak ekan degan savollar ham, degan bir fikrlar ham tug'ilgan. Men o'ylaymanki, bu bo'yicha hali qiladigan ishlarimiz juda ham ko'p. O'sha dars beradigan o'sha ustozlarni olamizmi yoki o'sha filolog olimlarimizmi? U yetarli darajada nima deydi, o'sha yoshlarni ongini, tafakkurni o'stiradigan bir misollar, shunga o'xshagan bir qo'shimcha ma'lumotlar berib borilishi kerak. Menimcha, endi men 100% o'sha darslarga qatnashib ko'rdim, o'zimni bir alohida bir ishonch bilan ayta olmayman. Balki men adashayotgan bo'lishim mumkin. Lekin men o'ylaymanki, qancha bu borada ko'proq ish olib borilsa, qancha ko'proq o'sha ter to'kilsa, bu shuncha o'zining samarasini ko'ramiz biz.
Shuning uchun bu bo'yicha masalan ko'proq ish qilib bo'ldi, endi ozroq dam olishimiz kerak degan narsa bo'lish kerak emas. Chunki bu til bu, millatning g'ururi bu, millatning nomusi bu. O'zini o'zbek deb bilgan, o'zini mana shu yurtga, mana shu tilga, mana shu adabiyotga qaysi ma'noda daxldor deb bilgan inson albatta tilni rivoji uchun hissa qo'shish kerak. Tilni kamsitishga, tilni yerga urishga hech kimning haqqi yo'q. Birinchi navbatda o'zimizni. Albatta, Rustam aka juda ham kerakli, foydali suhbat bo'ldi va mana shu fikrlaringizda yurakdagi haqiqiy o'sha yuragimizni og'rig'i bo'lib turgan so'zlarni, fikrlarni olg'a surdingiz. Buning uchun sizga minnatdorlik bildiramiz. Demak, bugungi siz bilan bo'lgan suhbatdan shunday xulosa qilishimiz mumkinki, o'sha O'zbek tili bayrami arafasida qabul qilingan o'sha prezidentimizning farmonlari va qarorlarida nazarda tutilgan ishlarni biz amaliyotga tatbiq eta olsak, muvaffaqiyatli darajada, demak, mana shu o'zbek tilimizning qaddi va qadri o'z-o'zidan yuksaladi, ko'tariladi. Bunda barchamiz burchli ekanligimizni, har birimizning fuqarolik pozitsiyamiz ekanligini unutmasligimiz kerak. Sizga minnatdorlik bildiramiz. Studiyamizda yana kutib qolamiz. Rahmat, sog' bo'ling. Sog' bo'ling. Rahmat, Rustamjon. Azizlar, dasturimizda qisqa tanaffus, birozdan so'ng davom etamiz. Shunday ekan, bizdan uzoqlashmasligingizni so'rab qolamiz. Keyingi sahifamizni milliy ohanglarimiz, Xorazm navolari bilan boshlaymiz. Rahmat. Minnatdormiz ajoyib qo'shiq uchun. Azizlar, dasturimizni milliy ohanglar hamohligida davom ettiramiz. Bizning navbatdagi suhbatdoshimiz O'zbekiston Davlat san'at va madaniyat instituti magistranti Yunus Rajabiy nomidagi O'zbek milliy musiqa san'ati instituti o'qituvchisi, bir necha xalqaro va yurtimizda o'tkazilgan tanlovlar g'olibi Rasulbek Abdurahmonov va ularga sozanda Mardonbek Yusupbayev hamrohlik qilyaptilar. Assalomu alaykum, xush kelibsizlar. Xush kelibsiz. Ajoyib Xorazm milliy ohangi ajoyib qo'shiq, qadrdon qo'shiq uchun sizga minnatdorlik bildiramiz. Rasulbek, siz Xorazm milliy yo'nalishida ijod qilishni tanlagan ekansiz. Bu yo'nalish sizga nimasi bilan qadrli? Endi albatta bu milliy qo'shiqlarimizda o'zbekni madaniyati, urf-odatlari, folklori, xalq an'analari mujassam bo'ladi. Shu ota-bobolarimizdan bizgacha yetib kelayotgan shu milliy musiqalar, dostonlar, maqom qo'shiqlari, ashullalari, xalq qo'shiqlari bu odamni eshitganda ruhiyatini ko'taradigan bir yo'nalish hisoblanadi. Shuning uchun ham men shu yo'nalishda ijod qilib kelyapman hozir. O'zingiz ham Xorazmdansiz. Albatta, Xorazmdan. Bu albatta sizga yaqin va qadrdon. Albatta. Keling endi birozdan so'ng suhbatimizni davom ettiramiz, chunki hozir bizda e'lonlar vaqti. Aziz teletomoshabinlar, bizdan yiroqlashmaysiz. O'zbekiston telekanalida e'lonlar vaqti hozir. Suhbatimizni e'lonlar. Oydin hayot live dasturi davom etadi va biz suhbatimizni davom ettiramiz. Mehmonlarimizni yana bir bor tanishtirib o'tamiz. O'zbekiston Davlat san'at va madaniyat instituti magistranti Yunus Rajabiy nomidagi O'zbek milliy musiqa san'ati instituti o'qituvchisi, bir necha xalqaro va yurtimizda o'tkazilgan tanlovlar g'olibi Rasulbek Abdurahmonov va sozanda Mardonbek Yusupbayevlar. Rasulbek, bilasizmi, mana shu sizni men o'tgan yili o'tkazilgan baxshichilik festivalida ham ko'rgan edim. Demak, siz o'sha Xorazm baxshichilik maktabida ham toblangansiz. Shunday desa bo'ladimi? O'zi yoshligimdan san'atga kirib kelishim shu ustoz san'atkorlarni televideniyada, radioda ko'p eshitib, o'shandan qiziqish paydo bo'lgan. Keyin ota-onam shu baxshichilik yo'nalishida ijod qiladigan ustozimiz, O'zbekiston xalq baxshisi, buyuk baxshi, Xorazm dostonchilik maktabining asoschisi, bola baxshi Qurbon Nazar Abdullayevni o'g'illari Matyakub aka Abdullayevni qo'llariga shogirdlikka berishgan. U ustozda ta'lim olib, keyin uni ukalari O'zbekiston xalq baxshisi, Yetmishvoy baxshi Abdullayev, Norbek aka Abdullayevlarning qo'lida tahsil olganman. Shu dostonchilik bilan san'atga kirib kelib, keyinchalik dostonchilikdan keyin maqomlarni ham, klassik qo'shiqlarni ham, xalq qo'shiqlarini ham o'rganishni boshlaganman. Demak, mana shu baxshichilik maktabida toblanganingiz sizni keyingi mana shu maqom yo'nalishida ham ijod qilishingizda ancha zamin bo'lgan, to'g'rimi? O'tgan yili o'sha festivalda ishtirokingizda shu ustozingiz bilan birga qatnashgandingiz, adashmasam. O'tgan yili shu birinchi marotaba o'tkazilgan xalqaro baxshichilar festivalida shu men Xorazm dostonchilik yo'nalishi bo'yicha yosh baxshichilar tomonidan shu yosh qatnashuvchi bo'lib qatnashdim. Keyin ustozimiz bor, O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist, hozir
dostonchilikni bir darg'alardan bittasi desa ham bo'ladi. Otaxon aka mataku bo'lib ustoz bilan birgalikda qatnashdik. Men o'zim ham alohida chiqish qildim. Ustoz bilan ham zo'rlikda chiqish qildik. Ustozimiz ham shu eng yoshi ulug' dostonchi baxshi degan nominatsiya bilan g'olib bo'ldilar. Siz ham muvaffaqiyatli ishtirok etdingiz unda. Kuzatib bo'lgan edik uni. Siz bir necha xalqaro hamda o'sha yurtimizda o'tkazilgan tanlovlar g'olibi ekansiz. Ularda qanday ijodiy ishlar bilan qatnashgansiz? Buni xorijliklar qanday baholashgan? Endi men bolaligimdan shu asosan yosh paytimda dostonchilik bilan shug'ullanganim uchun yoshligimdan shu qayerda tanlov bo'lsa, qayerda festival bo'lsa qatnashib kelaman shu Xorazm o'zbek dostonchiligini namoyandasi hisobida. Shu yoshligimdan birinchi 2008-yilda bo'lib o'tgan Muhiddin Qoriyoqov nomidagi yosh ijrochilar ko'rik-tanlovida birinchi o'rin sohib bo'lganman. Keyin Ellikqal'ada 2013-yili Otajon Xudoshkirov nomiga bag'ishlab o'tkazilgan Nafosat bo'stonim menim ko'rik-tanlovida baxshichilik yo'nalishi bo'yicha birinchi o'rin sohib bo'lganman. Undan tashqari bakalavrda o'qib yurgan paytimizda madaniyat institutida shu yerda ustozlarimiz taklif bildirgan xalqaro onlayn tanlov bo'ladi. Shu onlayn tanlovda ishtirok qilasizmi deb keyin bizga 3ta talaba Ahror Baxshi, Xushvaqtov, Sarbanaz Baxshi va men uchalamiz shu o'zbek dostonchiligidan qatnashganmiz onlayn shu video ko'rinishida. Shunda uchalamiz ham birinchi o'rin sohib bo'lib va sertifikat bilan taqdirlanganmiz. Ular qanday kutib olishgan buni sizni ijroyingizni? U ijroni yaxshi kutib olishgan. U Ural Batir degan nima edi? Ko'rik tanlov edi. Ularni ham o'ziga masalan bizlarda Alpomish, Go'rog'li, Oshiq Ayf va Shohsanam dastonlar bo'lganidek, o'zlarini Ural Batir degan nimasi bor ekan qahramoni o'shanga qiyoslab bizani yaxshi kutib olib ishtirokchilar ko'p bo'lgan mu? Ha, ishtirokchilar turli davlatlardan bo'lgan, onlayn bo'lgan. Shunda bizga birinchi o'rin sohib bo'lgan. Agar imkon bo'lsa, shu qisqagina bir parcha aytib bera olasizmi o'sha ishtirokingizdan? Unda Ahror Baxshi, Xushvaqtov Alpomish dostonidan kuylab berdilar. Sarbanaz o'zini Qoraqalpoq dostonchilik yo'nalishidan, men Xorazm dostonchilik yo'nalishidan shu Oshiq Arif Shohsanam dostonidan ijro qilgandim. Endi shundan bir parchagina. Bir parchagina, qisqagina. G'aribjon Shohsanamga oshiq bo'lgandan keyin Shohsanamni to'yini bo'layotganini eshitib, o'zini yurtiga qaytib kelib, podshohning katta to'yxonasiga kirib boraverdi. Qarab ko'rsa, chor tarafdan mehmon yig'ilgan 44 zinali ko'chdi ustida Shohsanam qiz ari borib, bari kelib o'tgan baxshilarni tomosha qilib turibdi. Shunda G'aribjon qo'lini sozini olib, og'lar tun kecha halab shirbonidan bir yor savdosiga tushdimda keldim. Ay baylamang do'stlar meni geldi deb shu yor savdosiga tushdimda keldim deb so'z aytgan edi. Shuni ijro qilganmi? Endi uni sozi ham bor, keyin doston davom qilaveradi. Rahmat. Mana shu baxshichilik san'atining menga juda bir yoqadigan jihati shundaki, unda o'sha so'zlarni shunday teriladiki, ular uning uchun ham bir katta xotira kerak, so'zamonlik kerak va o'zini yo'qotib qo'ymaslik kerak. Bu ham mana shu bo'lajak o'sha baxshichilik san'ati targ'ibotchilarini mana shu maktabda toblanishi qanchalik zarurligini ko'rsatadi-da. Va Rasulbek shu milliy yo'nalishdagi ashulalarimizni, maqom san'atimizni, deylik mana shu baxshichilik san'atimizni yoshlar orasida kengroq targ'ib qilish uchun nimalar qilish kerak? Muammolar nimada hozir ularning orasida? Bu sal unutilayozganini. Endi hukumatimiz tomonidan, shu prezidentimiz tomonidan bu maqom san'atiga, baxshichilik san'atiga katta e'tibor berilyapti. O'sha madaniyat vazirligi tomonidan ham katta e'tibor berilyapti, lekin endi ma'lum sholi gurunch kurmaksiz bo'lmaydi deganiday, mana bu yoshlarimiz hozircha ko'p estrada shunday yo'nalishga o'tib ketganlar. Bu maqom bilan baxshichilikni targ'ib qilish uchun shu birinchi menimcha shu yoshligidan, maktab davridan o'sha maktab darsligiga chuqurroq kiritib, keyinchalik o'sha har bir maktabda uchrashuvlar tashkil qilish kerak. Masalan, maqom ustozlaridan 2-3 ta olib, keyin baxshilardan 2-3 ta olib, o'sha o'rta maktablarda, umumta'lim maktablarida 5-sinfdan 4-sinfdan o'sha doston kechalari, maqomchilik
anjumanlari o'tkazilsa, yoshlarda o'shanga qiziqish bo'lib, ular bilmagan narsalarni so'rasalar, balkim o'shaning ichidan masalan 500 ta o'sha doston kechasida 500 ta ishtirokchi dostonni ijro qil, eshitdi. Shundan 10 tasinda bir tasavvur paydo bo'lsa, bu bizni yutuqimiz hisoblanadi. Va iste'dodlar namoyon bo'lishi mumkin. Va iste'dodlar namoyon bo'lib, o'sha dostonchilikka yana ham qiziqish bo'ladi. Yana bir nimasi maqom qo'shiqlarini ham, doston qo'shiqlarini ham aytadigan yoshlarimiz ko'p. Lekin ularni topish kerak, o'sha chekka-chekka qishloqlarga borib topib. Masalan, hozir shunday bir qilish kerakki, bitta dostonni to'liq biladigan yosh baxshiga qandaydir bir imkoniyatlarni yaratib berish kerak. Masalan, bitta dostonni to'liq bilsa, uni qandaydir bir taqdirlab, rag'batlantirish kerak. Masalan, maqomlardan ham 10 ta maqom qo'shig'ini biladigan yosh, 20 yoshgacha bo'lgan yosh san'atkorni o'sha 20 ta maqom qo'shig'ini bildimi, uni ko'z-ko'z qilish kerak, targ'ibot qilish kerak. Shunda menimcha yanada davomiy bo'ladi maqom doston. Juda yaxshi taklif aytdingiz ana shu doston kechalari haqida. Umuman milliy musiqamiz targ'ibot bo'yicha o'sha kechalar maktablarda o'sha o'quvchilar yoshlar orasida o'tkazilsa, milliy merosimizni asrab avaylab ularni yana bir keng targ'ib qilgan va ularni kelajak avlodga bezavol yetkazishda bir xizmat qilgan ko'prik vazifasini bajaradi. Albatta, shu aytganingizdek hozir mana men ish faoliyatimni ijod bilan birga Yunus Rajabiy nomidagi O'zbek milliy musiqa san'ati institutida olib boryapman. U yerda doston birinchi marta oliy ta'limda doston ijrochiligi bo'yicha dars berila boshladi, ta'lim berila boshladi. U yerda ustozlarimizdan filologiya fanlari nomzodi dotsent Oygul opa Ahmedova, professor Botir aka Matyakubov, O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Otaxon aka Matyakubov bilan birgalikda yoshlarga shu dostonchilik sirlarini o'rgatib kelmoqdamiz va menimcha endi bu yo'nalishlar bardavom bo'laveradi. Aha, oldiga qo'ygan mana shu ishlaringiz, maqsadlaringiz bardavom bo'lsin deymiz. Ishlaringizga omadlar tilaymiz. Endi suhbatimiz yakunida qanday qo'shiq eshitamiz sizlardan? Jonli ijroda albatta. Endi shu hozirda Xorazmda oxirgi paytlarda ijro qilinmay qolgan shu Tohir Zuhra dostoni bor. O'sha Komiljon Otaniyazov ustozimiz ko'p she'rlarini qo'shiq sifatida aytganlar, lekin dostonni yaxlit ijro qilgan bir baxshini esa olmayman. Shuni hozir o'sha dostonni ishlab o'rganib chiqyapmiz. Shundan bir parça ijro qilib beraman. Rahmat. Mana shu qo'shiqni tinglashdan avval ko'rsatuvimiz yakuniga yetib borayotganligini aziz teletomoshabinlarimizga eslatib o'tishimiz kerak. Albatta azizlar, bugun mana shunday munis lahzalarda bir ajoyib kayfiyatda biz dasturimizga yakun yasayapmiz. Bugun bir soat davomida biz bilan bizni dasturimizdan olganlaringiz hayotingizning qaysidir pallalarida sizga kerakli bo'lsa, foydali bo'lsa, biz o'z maqsadimizga yetgan bo'lamiz va shuni ham eslatib o'tmoqchimizki, dasturimiz davomida taklif etilgan mehmonlarning, mutaxassislarning sara tavsiyalarini biz Oydin hayot TV Telegram kanaliga ham qisqa-qisqa qilib joylashtirib boramiz, qayta-qayta ko'rishingiz mumkin. Kuningiz mazmunli o'tsin. Mana shunday milliy ohanglar jo'rligida bugun biz dasturimizga yakun yasayapmiz. Albatta, ertaga Oydin hayot live ko'rsatuvi yana soat 9:00 da xonadoningiz mehmoni bo'ladi. Ko'rishguncha omon bo'ling. O'zingizni ehtiyot qiling. Orzu aylab guruh sorin muborak chamolim gura bilmadim ochilgan bog'imda olma anorim g'ashtitib gullaring kira bilmadim g'ashtitib gullaring kira bilmadim ochilgan bog'imda olma anorim g'ashtitib gullaring kira bilmadim davom nazarim dura bilmadim oshiq to'ymas ma'shuqini yuzimdan koshki borib xabar olsam o'zimdan oshiq to'ymas ma'shuqini o'zimdan koshki borib xabar olsam o'zimdan raqiblar alimdan elning so'zimdan davo nazarimda dura bilmadim
zavqı safalarım sıra bilmedim. Rakipler elinden yelik sözünden davam nezerimde dura bilmedim. Geçti tıbbillerin kira bilmedim. Sen yürüp sen güzellere şah bulayım, ben yürüp ben Ali kadın doklayım. Zürenin veslinden ham tema bulayım, zürenin veslinden ham tema bulayım. Başka yara köngül bera bilmedim, özge yara köngül bera bilmedim. Rakipler elinden yelin sözünden başka yara köngül bera bilmedim. Zavku safaların sıra bilmedim. Bağrım kan buldu, özge yara köngül bera bilmedim. Zavku safaların sıra bilmedim, zavku safaların sıra bilmedim. Başka yara köngül bera bilmedim.